Qish faslida topilishi juda ham qiyin bo'lgan haqiqiy baxtni topdim qizlar. Nima bu baxt, nima bu? Yarmini ko'chadayoq yeb qo'ydim, chunki nafsim chidamadi. Hozir qolganini sizlar bilan yeymiz. Qizlar shunaqa sveji turibdi, xuddi daraxtdan uzgandek. Endi yeb ko'ramiz. Ovozini eshitinglar. Tayyor, o'zi tuzli. Tuz qo'shishinglar umuman shart emas, eshitinglar. O'zi ham ikkitalab yeyapman. Yeganim sari yegim kelib, joyiga, nuqtasiga boryapti o'zi ham. Tuzlangan g'o'ra yeb ko'rganman, lekin hech qaysinisi bunaqa qarshilamaydi. Suvi ham rosa sho'r tekkin ekan, maza qilib ichsa bo'ladi. Buni ovozini prosta eshitinglar. Hamma ne'matning o'ziga yarasha ta'mi bor, lekin buni ta'mi o'zgacha mazali. Bittasini polni yeb qo'ydim, ikkinchisini ertagalikka olib qo'yaman. Bilaman, sizlarga ham yeginglar keldi. Sotib olib yeyishinglar uchun profillarni pastga atmetka qilib qo'yaman. Bemalol olib yeb olishinglar mumkin. Ko'proq shunaqa videolar uchun profilimga obuna bo'lib qo'ying. Endi esa men o'qiyman. Sizga esa xayrli kun. Paka-paka.